Vaginalniy kandidiozda qanday dori vositasini qo'llagan samarali? Agar sizda vaginalniy kandidoz aniqlangan bo'lsa, birinchi o'rinda бакпосев qilish kerak. Бакпосев bizga nima kerak, qaysi doriga sizga sezuvchanligingiz borligini bilamiz va shunga qarab sizga to'g'ri tashxis qo'yib, to'g'ri dori tanlaniladi. Sizga shunday savol kelgan: AMG gormonim 226 chiqdi, men homilador bo'la olamanmi? Agar sizda AMG gormoningiz, антимюллер gormon deb aytiladi, 200 dan oshgan bo'lsa, siz homilador bo'la olasiz. Agar sizda truba naylaringiz ochiq bo'lsa, пучение, spermogramma, patomorfologiyalar hammasi yaxshi joyda bo'lsa, sizda ovulyatsiya kuzatilinib, har oy hayzingiz kelsa, albatta homilador bo'la olasiz. Sevara Abdullayevna, yana bir obunachingizdan savol: выделение rosa ko'p kelyapti, suvdek bo'lib ko'p ketyapti, nima qilsam bo'ladi? Agar sizda выделение kelayotgan bo'lsa, uni rangini, uni hidi bormi, yo'qmi, qaysi payti ketayotganini bilishimiz kerak. Normada ham выделение keladi. Ovulyatsiya payti shilimshiq выделение lar bo'ladi, hayz oldi oqish rangli выделение lar keladi. Agar sizda bir oy ichida выделение to'xtovsiz kelayotgan bo'lsa, albatta shifokorga murojaat qiling, kerakli мазок lar topshiring va tavsiyalarni oling. Yana sizni qanday savollar qiziqtiradi, kommentariyaga yozib qoldiring.